DXX Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda Toshkentda go'yoki Suriyadan topshiriq olayotgan jihodchilar oqimi a'zolarini qo'lga olgani haqidagi rasmiy xabar ijtimoiy tarmoqda kulgiga sabab bo'ldi. Xorijda biror guruh o'z zimmasiga olmagan, faqat O'zbekiston huquq-tartibot organlari qog'ozlarida uchraydigan jihodchilar o'zi qanday tashkilot? Yo'q, men eshitmaganman unaqa oqimlar to'g'risida. DXX jihodchilar oqimining rahbari deya qidiruvga bergan taniqli ulamo Obidxon Qori Nazarovning yaqinlari bunga nima deydi? Bu hech qanday asosga ega narsa emas. Ichki ishlar vazirligi 7 yanvar kuni DXX xodimlari bilan hamkorlikda Toshkent shahrida jihodchilar dini ekstremistik oqimining bir guruh a'zolarining jinoiy faoliyatiga chek qo'yildi deya xabar berdi. Xabarda aytilishicha, ushbu shaxslar O'zbekiston hududida Suriyadagi terroristik uyushma a'zolarining topshiriqlarini bajarib kelishgan va yoshlarni Suriya hududidagi xalqaro terrorchilik tashkilotlarining safiga qo'shilib, jinoyat sodir etishga da'vat qilgan. Rasmiy xabarga ilova qilingan surat ijtimoiy tarmoqlarda shubha va kulgularga sabab bo'ldi. Suratlarda 15 nafar qurolli organ xodimlari 7 nafar fuqaro kiyimidagi fuqarolarni yerga yotqizib qo'yganini ko'rish mumkin. Jussasi sport bilan muntazam shug'ullanib yuradiganlarga o'xshash fuqaro kiyimidagilarning qo'llari orqaga qayrilib yotqizilgan. Formasiga maxsus topshiriqli mobil otryadi so'zlarining qisqartmasini ruschalab MOON deb yozib olgan xodimlar yotganlarning boshida qurol tirab turgani va yana 2 maxsus xizmat xodimi tashqariga qurol o'qtalayotganidan hali xavf bartaraf bo'lmagan degan taassurot uyg'otadi. Ammo yerda yotgan jihodchilarning qo'liga nimagadir kishan solinmagan, hatto bog'lab ham qo'yilmagan. Maxsus kuchlarning kishani yo'qmidi? Yo'q, ularning kishani bor edi. Mana bu xodim kishanni shimiga osib olgan. Shimiga kishan taqib olgan organ xodimining orqasida ko'rinib turgan jinsi shim kiyib olgan shaxs u yerda nima qilayotganini biroz tushunarsiz. Tish tirnog'igacha qurollanib olgan formali shaxslarning ichida turgan jinsi shimli bu kimsaning chap qo'li ko'tarilib qurolli odamlarga qarab turganidan uni rasmga olayotgan shaxs deb faraz qilish mumkin. Biroq xavf hali bartaraf qilinmagan bo'lsa, bu jinsi kiyimli shaxs va suratga olayotgan yana bir kishi telefon yo fotoapparat ko'tarib xavfli hududda nima qilyapti? Yana bir e'tiborli tomoni yerda yotgan jihodchilarning 2 nafari qo'liga qo'lqop kiyib olgan. Bu qo'lqop esa nimagadir ularning tepasida qurol ushlab turganlar kiyib olgan qo'lqopga juda o'xshash. Ijtimoiy tarmoqdagilar ushbu surat organ xodimlarining mashg'ulotlari davomida olingan degan shubhani oldinga surishgan. Ularning go'yoki jihodchilar qarorgoh qilib olgan chala qurilish binosi ham shubhalantirgan. Odatda organ xodimlari shartli terrorchilarni ushlash mashg'ulotlari shu kabi chala qurilish binolarida o'tkazadi. Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati suratlar mashg'ulotdan ekanligi to'g'risidagi xabarlarni rad qildi. Oxirgi vaqtlarda asosan voqea joyidan haqiqiy rasmlarni joylashtirishga harakat qilyapmiz deyiladi Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati javobida. Vazirlikning terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi 2019 yilning 23 oktyabrda ham Toshkentda bir guruh qo'shtirnoqchida jihodchilar oqimi a'zolarini qo'lga olgani haqida xabar bergan edi. BBC ushbu xabar berilganidan beri Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmatidan ushlanganlar haqida to'liqroq ma'lumot berishni so'rab keladi. Biroq ushbu ma'lumotlar sir saqlanmoqda. Vazirlikning BBC'ga ma'lum qilishicha ushlanganlar ishi bilan DXX shug'ullanyapti. Ichki ishlar vazirligidagi BBC manbasi DXXda hamon matbuot xizmati kotibi tayinlanmagani va hatto ularda ham bog'lanish uchun raqamlar yo'qligini bildirdi. O'zbekistonda oddiy odamlarni vahimaga solib ushlanayotgan jihodchilar oqimi qanday tashkilot? Ular rostdan ham mavjudmi? Jihodchilar oqimi Oliy sudning 2016 yil 26 sentyabrdagi qarori bilan O'zbekistonda taqiqlangan tashkilotlar ro'yxatiga kiritilgan. O'zbekiston rasmiylari ushbu tashkilot xorijdan turib boshqarilishini aytayotgan bo'lsa-da, xorijdagi birorta ham guruh jihodchilar oqimiga tegishli ekanligini da'vo qilib chiqqani yo'q. O'zbekiston rasmiylari ushbu tashkilotning rahbari deb Shvetsiyada yashaydigan taniqli ulamo Obid Qori Nazarovni e'lon qilishgan. Oldinroq O'zbekistondagi rasmiy idoralar Obidxon Qori Nazarovning yaqinlarini u ortiq qidiruvdan olib tashlangani, O'zbekistonga qaytishi mumkinligiga ishontirishga harakat qilishgan. Rasmiylar hatto o'g'lini ko'ndirib kelish uchun uning otasi Sobitxon Nazarovga 20 yildan beri berilmay kelayotgan avir vizasini to'g'irlab bergan.
Obidxon Qori Nazarov va uning yaqinlari O'zbekistondan rasmiy bayonot berishlarini so'rashgan. Biroq va'dalarga qaramasdan ushbu bayonot berilmagan. Obidxon Qori O'zbekistonga qaytmagach esa 2019-yilning iyun oyida uni jihodchilar oqimi rahbari deya qidiruvga berishdi. Nazarovning qidiruvga berilganligi haqidagi e'lon aeroportga qo'yildi. Obidxon Qori Nazarovning o'g'li Davudxon Nazarov otasi jihodchilar oqimi rahbari emasligini va bu O'zbekiston rasmiylarining navbatdagi tuhmat ekanligini aytadi. Dadam Obidxon Qori Nazarov hayotlari davomida hech qanday diniy ekstremistik oqim a'zosi yoki rahbari ham bo'lgan emaslar. Bunday ayblovlar afsuski uzoq yillardan beri o'sha kishiga nisbatan qarshi ishlatilib kelinadi, lekin bu hech qanday asosga ega narsa emas. Buni O'zbekiston hukumati shuncha yillardan beri asoslab bera olgan emas, chunki bu yolg'on ayblov ekanligi shubhasiz. O'zbekistondagi rasmiy xabarlarda jihodchilar oqimining yetakchilaridan deb qirg'izistonlik Abdulloh Qorini aytishadi. Internetda ma'ruzalari ommalashib ketgan Abdulloh Qorining asl ismi Abdug'ani ekanligi va u O'zbekiston bilan chegaradosh O'sh shahr aeroporti yaqinidagi masjidda imomlik qilgani aytiladi. O'zbekistondagi ommaviy axborot vositalarida nomi qora qilingach Abdulloh Qori imomlik qilishni bas qilgan. Qirg'izistonlik imom jurnalistlar bilan gaplashishni istamaydi. Lekin uning yaqinlari O'zbekiston tomonidan qo'yilayotgan ayblarni saf sata deyishgan. BBC O'zbekistonda jihodchilar guruhiga a'zolikda ayblangan 18 kishining hikoyasini keng yoritgandi. Rossiyada ishlab qaytib, yangi uylangan Navoiylik Farrux Arziyev 2015-yilning noyabr oyida mayda bezorilik uchun 10 sutkaga qamaladi. Yaqinlarining aytishicha, bu vaqt ichida u qamoqda ayovsiz qiynoqlarga tutiladi. Hatto Farruxning jinsiy a'zosiga suv to'ldirilgan baklashka osib qiynashadi. Elektroshoker yordamida qiynoqqa tutilgan Farruxning akasi dohil o'zi Rossiyada tanidigan 18 kishiga qarshi tuhmat qilishga majburlashadi. Bir yildan so'ng Rossiyadan qaytgan akasi va Farrux tanidigan boshqa migrantlar jihodchilar oqimiga aybdorlikda hibsga olinaveradi. Endi Rossiyadan qaytganlar to'xtovsiz qiynoqqa tutiladi. Va ulardan Rossiyada Suriyaga ketish uchun tayyorgarlikdan o'tishgani hamda jihodchilar oqimiga a'zo ekanligi to'g'risida ko'rsatma berishni talab qilishadi. Onasi Inobat Arziyevaning aytishicha, tayoqlar zarbidan o'g'li Hasan Arziyev o'zi mustaqil yura olmaydigan holatga kelib qoladi. Shikoyatlardan so'ng 2018-yilning dekabrida uy qamog'iga o'tkazilgan Azamat G'aybullayevning aytishicha, ularni 37 kun tinimsiz urishgan. Hasanning boshlari urra bo'lib ketgan edi. Boshida dubinka izlari aniq ko'rinib turardi. Faqat men va Hasan qiynoqlarga chidab, aybni bo'ynimizga olmadik. Qolganlar chiday olishmadi, deydi u. Yaqinlarga ko'ra, Rossiyada ishlab yurgan bu yigitlar hatto namozxon bo'lmagan va diniy ma'ruzalardan yiroq bo'lishgan. Toshkentdan inson huquqlari faoli Surat Ikromov O'zbekistonda jihodchilar nomli oqim haqida eshitmaganini aytadi. Yo, men eshitmaganman unaqa oqimlar to'g'risida. No, bu yerda bitta narsani aniq bilamanki, o'sha DXX ayniqsa o'sha xodimlari juda ham ayblashga usta. Любой odamni mana shunaqa qilib qo'yadi-da, buni tekshiraman desangiz, na advokatni qo'ymaydi. Tekshiruvga, hali tergovga. Na o'sha sudlari yopiq bo'ladi, bilasizmi? Huquq faolining aytishicha, DXX xodimlari o'zlarini ishlatayotgandek qilib ko'rsatish uchun ham bu kabi ishlarga qo'l uradi. Bular o'sha narsani qilsa, bularni o'sha xizmat qilayotgani ko'rinish kerak. Ko'rsatish kerak. Biz ishlayapmiz deb. Nagaki bu demak, pagonda haligi yulduzi ko'payadi, mansabi ko'payadi, mukofotni olish degan narsa bor ularda. Ularni soni ko'p bo'lsa, ularni rahbari nima qilyapsizlar, bir narsa qilinglar degan narsani oboradi-da, nima qilish kerak? O'shaning uchun mana bular o'sha to'qima narsalarni o'ylab topuradi-da. Конечно, bu jinoyat. O'zi aslida bu ularni qilayotgan ishini o'zi jinoyat. Aybsiz odamni aybga qo'yish, qiynoqlar orqali bo'yniga qo'yish degan narsani o'zi bu jinoyat. Surat Ikromovning aytishicha, O'zbekistonda qiynoqlar bilan ayb qo'yish uchun javobgarlik belgilandi. Lekin bu ishlar davom etyapti, deydi u. Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lib kelgach, o'tgan 25 yil davomida dindorlarga nisbatan nohaq munosabatda bo'linganini ta'kidladi. 20 mingdan oshiq dindor qora ro'yxatdan chiqarildi.
Dini ayblar bilan ayblanib muddati tugasa ham qamoqdan chiqarilmay kelayotgan shaxslar qamoqdan chiqarildi. Biroq huquq faollarining ta'kidlashicha DXX tuzilmasida islohotlar olib borilmagani va qiynoq qo'llagan organ xodimlarining hamon ishlayotgani shubhali hibslarning davom etishiga sabab bo'lmoqda.